بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن وله خلق كب مرتبة كامس قلبي صفات بولد روحنين حالات بولد روح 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 تجس صفات بولد خلق وشون شون أخلاقنا أزجارشة إنسانين تبدا أزجارشة بولد ون وندب روحياتنا روحنين قلبين أزجارشة بولد أخلاق شکل لوزگارش بله مومید مثلا انسیس تاشکار داشت muomalali odam bo'lib qo'ygan bo'lsangiz axloq o'zgargan bo'lmaydi madaniyat o'sgan bo'ladi odobli bo'lasiz e, masalan ilgari ho'mrayib yurardingiz tabassum yaxshi narsa ekan deb tabassum qilyapsiz ho'mrayishingizga sabab ichingiz tor edi o'zi asli ichingiz tor keyin tabassum qilish yaxshi ekan deb sunnat ekan dedingiz yoki tabassum qilishga o'tdigiz odamlarni yuziga lekin hali ham ichingiz tor siz madaniyatli axloqsiz odam bo'laverasiz odobingiz o'zgargan lekin axloq o'zgarmagan axloq o'zgarishi uchun asli bag'rigiz keng bo'lishi kerak bag'ri kenglikdan boshqalarga yaxshilik istash ruhidan keyin tabassum işte kelib chiqishi kerak tabassum ishni buturishga emas germaniyada biz do'konlarga kirsak juda tabassum bilan kutib olishadida nemislar nemislar suvagi qo'polroq odamlar bo'ladi qosh ko'z ham sap sariq bo'lgani uchun rang ham sariq unaqa go'zalini topish qiyin lekin tabassum kutiturgani uchun ko'zga chiroyli ko'rinadi agar bir tabassumini yuzidan aritsa borku xunuk odam bo'lib qoladi lekin o'sha tabassum bilan turadi nimaga bular tabassum desam o'sha ba'zi do'konlarda tabassumiga qarab kamerada ko'radiyu yaxshi muomalasiga qarab turib oylik qo'shib beradi u hali tabassum boru tekin emasda u tushundingizmi u siz xursand bo'lasiz meni yaxshi kutib olyapti deb u pulli u tabassum ana shuning uchun ham hamo'qiz shunaqa bir odamni eshigini bitkazmoqchi bo'lsang ismini butun aytgin deydi tabassum bilan muhtaram janob jim jimpu deb aytgin deydi jon pon tom deb o'sha şey, e, tabassumdan maqsad holbuki e, bag'ri kenglik emas tabassum nimaga sadaqa bo'lgan sadaqani mohiyati bilan bir xil sadaqa nima degani o'zizdagi bir yaxshilikni boylikni mulkni masalan deyli sadaqa bir pulni yo bir yemakni boshqa odamga beryapsiz u nimani ifodalayapti siz boshqa odamga yaxshilik istayotganingizni ifodalayapti o'zizdagi yaxshilikni boshqaga uzatishingiz o'zizdan ko'ra o'sha yaxshilikka boshqani afzal ko'rishingiz bo'ladi o'sha mohiyatdan kelib chiqib ya'ni boshqaga ezgulik yaxshilik istashlikdan kelib chiqib sadaqa ulug'lanadi tabassum qayerdan kelib chiqadi boshqa odamga bag'ringiz kengligidan unga yaxshilik istaganingizdan sizni yuzda tabassum bo'lsa o'shaning uchun sadaqa bilan tenglashadi u siz pul uchun kamerada qarab turibdi ko'proq tirsangiz ham yuz dollar qo'shib beradi deysiz u sadaqa emas u yoiki tabassum bilan muhtaram janob oliylari sizni qaddamingizga hasanot siz kelib bizni yurtimiz obod bo'lib ketdi deb tabassum bilan gapiradigan bo'lsangiz maqsadingiz ishingizni bo'lsa u sadaqa emasu sadaqa qachon sadaqa bo'ladi tabassum qalbingizdagi yaxshilik boshqalarga yaxshilik ilinganingizdan yuzingizda tabassum muhabbatni ramzi bo'ladi shuning uchun yaxshi ko'rgan odamingizni ko'rsangiz tabassum yuzinizga yuguradi o'z o'zidan yaxshi ko'rgan odamingiz bilan uchrashingda o'z o'zidan tabassum yuguradi yuzizga u muhabbatni ifodasi bo'lgani uchun yaxshilik istashni ifodasi bo'lgani uchun sadaqa deb aytilgan u labni kengayishidan emas u lab kengaysa tish ko'rinsanglar tabassum bo' sadaqa bo'lavermaydi yo'q u yerda mohiyat sizni qalbingizdan birovga ezgulik istashingiz va muhabbatingizni izhor shunn uchun sadaqa bo'ladi pulga bo'lsachi yo'q sadaqa emas shuning uchun nemislar mana shu ma'noni hadisdan ko'rishib afishalarga yozib qo'ygan ko'chalarga birodaringni yuziga tabassuming sadaqadir prorok muhammad payg'ambar muhammad yozib qo'yishgan ularda ham qoyil qoldirgan shu ma'no sadaqadir degan joy tabassum hamma biladi yaxshiligini lekin sadaqadur deyish nimadan sadaqadir chunki yaxshilik istaganingizdan u sadaqa bilan ma'nosi bir xil birovga masalan pul beryapsiz yo hadya beryapsiz pul beryapsiz yoningizda o'zingizni mulkingizni birovga o'tkazib yuboryapsiz nima degani o'zingizdagi boylikni unga o'tkazyapsiz o'zizdagi yaxshilikni o'zizdan ko'ra boshqaga ilinyapsiz o'sha yaxshilik ilinganingiz nuqtai nazaridan tabassum ham xuddi shu bilan ma'noda bir o'sha uchun sadaqa o'sha ma'noni yo'qotsachi u u labbi kerish sadaqa bo'lmaydi tushunarlimi e, demak ashu axloq o'zgarishi kerak axloq qalbdan o'zgarishi kerak endi uni shu inshaalloh axloq darslarida bo'ladi muolajasi o'tgan safargi bobda faslda muallif alayhi rahman rasuli akram alayhialotu vassalomning dunyoga munosabatlari dunyo ne'matlariga munosabatlari haqida so'zladilar o'shanda kiyim kechakka oziq ovqatga e'tiborsiz bo'lganlari aytildi nima ovqat bo'lsa yeb qo'yaveradilar ya'ni tanlamasdilar degan ma'noda hammasini yedi, yeydi degan ma'noda emas tanlamasdilar yoqsa yerdilar yoqmasa indamay qo'yaveradilar tuzi kam bo'lib qolibdi menga shunday ovqat olib kelasanmi demasdilar taom bormi desa yo'q desa indamay ro'za tutib qo'ydilar shu kun ba'zida ba'zida ndama ketaveradilar oylab bir oy ikki oy ba'ida uchinchi oyga o'tardik qozon osmasdik deydi oysha roziyallohu anhu davlat rahbari qavmni imomi illo deydilar sahobalardan ba'zida ovqat chiqardi o'shani yerdik yoyinki xurmo va suv bilan kun kechirardik ana ana shunday bo'lganlar ovqatni ham yeganlarida yuqorida oldingi boblarda ham kal kana julusuhu kal musta ya'ni qo'zg'olib turib ketayotgan odamdaqa o'tirib yerdilar ya'ni qo'nib o'tirmasdan tez ovqat yeb ketardilar shuning uchun oysha roziyallohu anhudan bir rivoyatda keladi odamlar rasulullohni ko qo'yni qo'lini yaxshi ko'radi deb aytishyapti şey ekan yaxshi ko'rardilar qo'yni qo'lini deyishyapti shunda eshityapman yo qo'yni qo'lini ta'mi uchun yaxshi ko'rgan emaslar go'shtligi uchun yaxshi yani ko'rgan emas yoki ayni shu yeri haligi virusgaga o'xshagan shirin deb turib yaxshi ko'rgan emaslar yo' tez pishgani uchun yaxshi ko'rganlar osha roziyallohu anhuni fahmini daqiqligini ko'rdingizmi odamlardagi bir noto'g'ri tushunchani to'g'irlab qo'yyaptilar rasululloh qo'yni koyu, koyu, qo'lini yaxshi ko'rar ekanlar deb o'ylamanglar u ta'midan yaxshi ko'rganlar yoki taliq bo'lgani uchun yaxshi ko'rganlar yo'q tez pishgani uchun yaxshi ko'rganlar chunki uyimizda go'sht o'masdi ondan sonda bir go'sht kelib qolardi u go'shtni ovqatni pishib pishishini kutib o'tirishni yoqtirmarganlarda chunki taomga vaqt ajratishga oshinmaganlar bu istamaganlar taom taom kutib o'tirishni taomni uzoq vaqt ajratishni istamaganlar o'shaning uchun tez yeb ketaverganlar nima bor palon narsa bor borni yeb ketaverganlar bizga bugun bir qani bir osh qilaylik bir dimlama yeylik bugun degan narsa bo'lgan emas o'sha uchun ovqatga munosabat shunaqa bo'lgani uchun yemakka tez pishadigan narsani yoqtirganlar tez yeb xorij bo'lish uchun shoshilib yeyish ma'nosida emas uzoq vaqt shunga bog'lanmaslik ma'nosida bu ruhoniyati balandligidan bo'ladi va dunyodan mutlaqo uzilganligidan bo'ladi va taomni tana ozuqasi uchun yeyishdan kelib chiqadi lazzatlanib mazza qilib chaynab o'tirish uchun emas mana shu hol mana shu ruhiyat taomga bo'lgan shu munosabat dunyoni hamma ne'matiga bo'lgan munosabat shunaqa bo'lgan alayhisalotaam mana shu sunnat shu sunnat xuddi shu kabi ja, kiyimga munosabat kiyimda ham masalan amirlardan muqolqishdan undan bundan podsholardan kiyim kelsa qimmatbaho kiyimlar kiyib qo'yaverganlar birovga yoqib qolsa berveverganlar ahamiyat bo'lgan emas yirtiq kiyim kiyish lunga o'rash zarbof to'n kiyish bir xil narsa bo'lgan hozir ayni damda shu zarbob kiyimni kiyib podsholardan keyin rasululloh yoqib qoldi kiyimimiz desa shunday berib turib ung o'rab ketavergan umuman farq bo'lgan emas ikkalasini martabasi bir xil bo'lgan shuni lungini o'rash bilan zarbob ton kiyishni işte, orasida farq emas mana shu zuhud bo'ladi u bilan buni ahamiyati yo'q u masalan deylik o'sha palon tillolik zarbab ton kiyilsa ham o'zgarmaydilar o'sha o'sha muhammad alayhissalom quvonmaydi undan xursand bo'lmaydi u bilan yasangan tuyulmaydi o'ziga yechib uorib turib o'sha zahoti lunga oaar bir joyi kamayganini his qilmaydi mana biz qimmat kiyim kiysak qanaqadir xotirjamroq qanaqadir o'zimizni ne'matliroq xudoni nazari tushganroq zot deb tasavvur qiladigan bo'lsak kiyimimiz yupin bo'lib qolsa yirtiq bo'lib qolsa xuddinki bir kambag'allik his qilib bir xo'rlik e, his qiladigan bo'lsak demak bizni dunyoga muhabbatimiz bor kiyim yirtiq yoki yupun shu yupunligidan o'zida kamlik tuyayotgan bo'lsa u dunyoga muhabbatli odam u ko'rinishidan zohidga o'xshab ko'rinishi mumkin sizga yo'q u dunyoga hirsi bor odam hirsi borligi uchun yupun kiyimdan imanyapti tortinyapti yupun kiyim mutlaqo ahamiyatsiz bo'lishi kerak zarbob tonkisa biroz yonidagilardan ko'ra o'zini yaxshiroq his qilayotgan bo'lsa u ham dunyoga muhabbatli dunyoga hadis odam xuddi shuningdek go'sht yeyayotgan paytda quvonib qattiqroq qolgan paytida o'zini musibat zada tutadigan bo'lsa u ham dunyoga halis odam dunyo ne'matlariga bog'lanish hammasi asli qanaqa bo'lishi kerak oxiratga bog'lanish kerak dunyoni ne'mati boylik dunyodagi insoniyatni boyligini yami sizniki bo'lsin oxiratni oldin ikki tinga qimmat narsa u dunyoni hammasi deganlar alayhi vasalom jannatdagi bir kamon yer yerga teng kelmaydi deganlar bir kamon bir odam bo'yi degan odam bo'yi ikki metr bir yarim metr joyga jannatdan dunyoni hammasi teng kelmaydi siz hammasiga ega bo'ling yo jannatda bitta shu matras bir yotgudak joy egallagan bo'lsangiz o'shanga teng kelmaydi dunyoni shunday qarash dunyoga shunday nazar bilan qarash shu sunnat shu bu farz bu shunday qarash farz bu qur'onni buyrug'i bu qur'onni tasviri shu qur'onni dunyoga munosabati shu allohni bahosi shu mana shu ilohiy ta'limot mana shu sunnat shu bu tasavvur emas qalbingizda shunga qanoat bo'lishi kerak a u jannat ulug' joy dunyo hech narsa emas deb turib moshinangiz yo'qolib qolsa saxr olib qolsangizchi pulingiz yo'qolib qolsa diqqat bo'lib uogizchi tilingiz yo'qolib qolsa urushib janjal qiladigan bo'lsangizchi oxiratga bo'lgan iymoningiz oxirat haqidagi vasiflaringiz hammasi yolg'on shunchaki gap u quruq gap qachonki iymon shakllansa kishida uni ruhi oxiratda yashaydi unga dunyo o'shunaqa tuyuladi bu rasululloh buni yasamaganlar u oxiratda yashaganlaridan bu dunyo hayoti o'ta arzimas tuyulganda shuning uchun sahobalardan birlariga qayda eding deb so'raganlarida nima qilayotgunding deganda onam bilan bo'stonimizni bog'imizni devorini suvoq qilayotgandim debdi desa al amru ajalu min zalik aytdilarkiarish undan tez dedilar dunyo hayoti devorni suvoq qilishga arziydigan darajada emas deganlar dunyo hayoti shunaqa arzimas va qisqaki u devorni suvoq qilishga vaqt ajratishga arzimaydi degan bu suvoq biz zarbob zarlar qilib yotibiz harom emas harom emas lekin rasulullohni qarashlari shu marhamat siz bezesangiz bezavering olloh harom qilgana emas lekin rasuli akram alayhisl vassalomni oxiratga bog'langanlar allohga bog'langanlari shu darajada shu darajadaki devorni suvo qilishga vaqt ajratishga arzimaydi bu hayot degan mana shunday dunyoqarash shu sunnat shu endi xuddi shu s shu ruh dunyo ne'matlariga bo'lgan mana shu qarash kiyimda ko'rinadi o'tgan safar shu haqida ozgina gapirgandim man juma vaqtda bo'lgani uchun biz jumaga uzoqroqqa boradigan edik tezroq chiqib ketib qoldim hozir o'shani sal batafsilroq aytib qo'ymoqchiman bir tushunchani to'g'irlash uchun ulamolarda sahoba kilomlardan va rasuli akrom alayhisalotu vassalomdan kelgan manhaj bor u manhaj nima qur'on va hadisda keladigan bir hukm bir nusus kelsa o'sha nusus o'sha so'zni atroflicha o'rganiladi masalan do'ppi haqida bir hukm kelsa yoki yani salla haqida paypoq haqida bir ichimlik haqida bir narsani halol yoki harom degan bir narsani joiz yo nojoiz degan bir narsani maqtagan yoki mazammat qilgan bir narsani vas qilgan qanaqa bir so'z kelsa o'shanga doir hamma oyat hamma hadis va ularni sahobalar qanday tadbiq qilganini o'rganib turib keyin xulosa yasaladi busallohni sunnati shu qur'onni sunnati manhaji shu shuning uchun rasulul akram alayhis vassalomda masalan iymon keltirib iymonlarini zulm bilan qorishtirmaganlarga omonlik bordir degan oyat kelganda zulmdan sahoba ikromlar har qanday xatoni tushungan zulm bir narsani o'z o'rnidan boshqayoga qo'yish şey siz masalan xato qildingiz ha bitta kichkina gunoh qildingiz ha albatta noto'g'ri ish qilgan bo'lasiz noto'g'ri ish qildingizmi zulm bo'ladi zulm o'ylamang birovni ezib pachaqlab yoki bir o'ldirib yuborish yo'qotib yuborish yo'q u ham zulm kattasi lekin kichkina xato ham zulm bo'ladi zu, lug'at bo'yicha sahoba ikromlar o'sha zulmni shunday tushunishdida yo rasululloh unda biz hech kim omon qolmaydi unda deyishdi chunki kichkina xato ham zulm bo'ladi bir odam haqida yomon gumon qilib qo'ysangiz katta xato u yomon gumon katta xato u gunoh u kichkina xato qilib qo'ysangizchi u ham zulm sahoba ikromlar zulmni shunaqa daqiq tushungan ekanki yo rasululloh agar iymoniga zulm aralashmagan kishiki omonda qolmaydigan bo'lsa unda hech kim najot topmaydi bizdan deyishdi shunda u bu yerdagi zulmdan muros shirk deb qo'ydilar alloh taolo luqmon surasida aytmaganmishirk buyuk zulmdir demaganmi deb qo'ydilar ko'rdingizmi oyatni bu oyatdagi zulm so'zini aom surasidagi zulm so'zini luqmondagi zulm so'zi bilan shahladi bu nima degani oyatlarni jamlab o'rganadi bitta joydan bir oyatni yarmini yoki bitta oyatni yulib olib yugurib ketavermaydi ahmoq bo'lib oyatda bor ekan hadisda bor ekan deb yo'q shu oyatga o'xshagan oyatlar bormi shu mavzuda yana boshqa oyat hadislar bormi hammasini o'rtaga qo'yib o'rgand mana bu payg'ambarlarni manai shu rasulullohn qur'onni manai shu qur'on shunga o'rgatgan rasululloh tafsir qilib shunday o'rgatganlar o'zlari sahobalar shunday tushungan shuning uchun sahoba kromlar rasulullohdan bir so'z kelsa butun shariatga shariatni hamma ahkomini tasavvur qilishgan oldin o'sha so'zni tushunish uchun mana shu to'g'ri manhaj ammo buzuq manhaj egalari bor hozir eng ko'p tarqalgan oyatga hadisga amal qilamiz degan davo bilan chiqadiganlar ularni manhaji nima bir hadis sahiy bo'lib qolsa u bo'ldi o'shanga amal qilish vojib deb o'ylaydi o'shanga zid bir narsani ko'rib qolsa do'polan qilib tashlaydi to'g'ri hadisga mahkam yopishish kerak oyatga mahkam yopishish kerak lekin oldin o'sha mavzudagi hamma hadis oyatni o'rganib xulosa qilib keyin chunki bir oyat ikkinchi oyat tafsir qilinadi yuqoridagidek yoinki yani hadislarni rivoyatida masalan sahoba ikrom ular rasulullohni so'zlarini eshitgan bo'lsa hammasini aytmagan bo'lmasligi bu bo'lishi mumkin yamini esda qolib yamini unutgan bo'lishi mumkin ikkinchi sahoba ikkinchi yamini eslab qo'ygan bo'lishi mumkin o'sha uchun o'sha mavzuga doir boshqa sahobalarni so'zini ham jamlash kerak rivoyatni ham yani. birinchi ikkinchidan sahoba sahoba ikrom agar mobodo butun aytgan taqdirda o'sha voqeani yoki ya o'sha şey, bir hadisni roviy undan rivoyat qilayotgan tobein yoki taba tobin keyingi tabaqalarda u hadis yarmi tushib qolishi mumkin masalan man hozir bir soat gapiraman shu yerda agar yigirma kishi eshitgan bo'lsa yigirmata odamni yigirmata xonaga olib kirib turib hozirgi gapni aytib berding bir soatlik gap o'n daqiqada to'xtaydi qa ketdi ellik daqiqa esdan chiqqan bo'ladi eshitayotgan paytda qolyapti deb o'ylaysiz aytib ko'ringda uyga borib turib zo'r gaplar bo'ldi nima dedi ajoyib gaplar bo'ldi nima dedi esimda yo'q lekin zo'r gap bo'ldi oma ajoyib gap bo'ldi maza qil deydi biz ham maza qilaylik desa yo'q sizga maza yo'q yigirmata odamni so'rang yigirmata odamdan bir soatlik gap chiqmaydi undan besh minut bundan uch minut undan besh minut bo'ladida to'plasangiz o'shanda ham yarim soat tushib qo'ygan bo'ladi kamida boshqalar ham sizga bilan bizga o'xshagan şey inson har qancha xotirasi ular yoddosh bo'lgan xotira kuchli bo'lgan lekin baribir tushib qolishi bo'ladi baribir tushib qolishi bo'ladi bitta so'z o'zgarib qolishi mumkin bitta kalima o'zgarishi bilan hukm o'zgarib ketishi mumkin o'shaning uchun nima qiladi ulamolar o'rganadi o'shaning uchun ali madina aytganlarki imom buxoriyni ustozlari bir hadisni o'sha hadisni bobini jamlamasang xatosi ko'rinmaydi al idza lam lam yujma' deganlar hadisni agar o'sha hadisni bobini jamlamasang xatosi ko'rinmaydi bu muhaddislarning manhaji va payg'ambarlar rasulullohni maajlar bu sahobalarning manhaji bu keyin okay, bu birinchidan o'sha rivoyatni hammasini jamlaydi ikkinchidan uni fahmlash uchun shariatni boshqa ahkomlariga ham qaraydi shariat asli bu masalaga qanday deydi shariat qanday masalan kiyim haqida hukm kelgan bo'lsa shariat bu narsani qaytargan bo'lsa bir narsa asosida qaytaradimi shunchaki qaytaraveradimi yahudiylarda shariatlarida bo'lgan jazo uchun bir narsani harom qilgan olloh qilgan zulmlari uchun pok narsalarni ularga harom qildik degan lekin bizni shariatda yo'q unaqa narsa chunki bizni shariat abadiy bo'lishi kerak muso alayhissalomdan keyin iso alayhissalo kelib haligi halom qilingan narsalarni qaytadan halol qilib bergan ma'lum vaqt jazo uchun bo'lgan banu isroilga lekin bizni shariat abadiy bo'lgani uchun qiyomatgacha bizda unaqa narsa bo'lmaydi biz, biz shariat muhammadiada unaqa narsa bo'lmaydi jazo uchun bir narsani harom qilinmaydi harom qildimi ma'nosi bo'ladi endi shariatda ahkomlar u o'ta buyuk qoida buni yodlab olinglar ahkomlar so'zni ustiga quriladimi ma'noni ustiga quriladimi masalan bir odam asal choyga xamir deb nom qo'ysa asal choy halom bo'lib qoladimi yo'q aroqni ishlab chiqaryapti tepasiga asal choy deb yozib qo'ysa halol bo'lib qoladimi yo'q demak so'zga emas ma'noga bog'liq ekan ahkomlar tushunarlimi ulamolar mana shunday fahmlagani uchun shariatni har bir hukmini xususan taqiqlarda ba'zi ibodatlar bo'ladi ma'nosini tushunmasangiz ham qilasiz lekin tagida hikmati sabab bo'ladi asl ammo qilaverasiz ammo taqiqlarda harom larsala harom qilishda xususan tagida sabab illat bo'ladi illatni chiqarmasangiz siz siz halol bo'lgan narsalarni harom qilib qo'yishingiz mumkin harom bo'lgan narsalarni halol qilib qo'yishingiz mumkin o'shanin uchun harom qilinishiga sabab bo'lgan ma'noni topib turib keyin hukm o'qiladi doim bir narsani harom deyishdi işte. ana shunday de, manhaj bilan fikrlaydiganlar bir hadis kelsa bir oyat kelsa uzoq o'rganadi o'shuning uchun ibn vahb aytganlarki imom molikni shogirdlari man uch yuzdan ortiq muhaddisdan hadis oldim agar lays ibn sad misrni faqihi va molik ibn anas madinani imomi ikkovlari bo'lmaganda men halok bo'lardim chunki men har qanday sahih hadisga amal qilinishi kerak deb bilarkanman degan har qanday sahih hadisga amal qilish kerak deb bilishni o'zi halokat katta faqih va muhaddis abdullohyapgap imom buxoriyi ustozlaridan sahih hadis kelsa amal qilish kerak deb bilish bu zalolat bu hadisga amal qilish kerak o'rganib amal qilish kerak o'sha hadisga doir hamma hadis va ahkomlarni va sahobalarni tadbiqlarini shunday qilmasa halok bo'ladi shuning uchun Sofyan ibn ko'p marta aytamiz imomul fil hadis unvonini olgan hadis muhaddislarni unvonlari bor shayx deydi muhaddis deydi keyin ko'taradi sekin sekin siqo deydi sabit deydi unvonlari bor muhaddislarni darajalar shunda hofiz bor ya'ni aksar hadisni yoddan bilgan aksar rijorni yoddan bilgan bo'ladi tanigan bo'ladi eng yuqori daraja imomul muslimina fil hadis imom buxoriyga berilgan unvon u kishidan oldin ibn suyan berilgan

hadisni fiqhsiz o'rgangan odam albatta zalolatga ketadi va zalolatga olib boradi boshqalarni ana shu buzuq manhaj huddi ibn zalolatga ketkazadi degan yo'lni o'ziga manhaj qilgan odamlar hozir eng ko'p tarqalgan va hadis oyatdan hukm olaman deyayotganlar va biz kitobi sunnatga ergashamiz deb davo qilayotganlar o'sha şey zalolat yo'lini tutganlar shular i aytgan zalolat yo'lini tutgan fiqhsiz hadis oyatga yondashgan degani degandafihdan bitta kitob o'qib olish emas u fiq malaka u fiqdan bitta kitob usuldan bitta kitob o'qisa faqiy bo'lmaydi u u fiq malaka va manhaj u manhajni olmasa u yuzta kitob o'qisa ham foydasi yo'q ana shu faqiylarni uslubini olmagani uchun bemazab bo'lgan va sunnatdan buxoriydan undan bundan olamiz fatvoni deb o'ylaydi va zalolatga olib ketadi hammani o'zi ham zalolatda yuradi hadisga fiqq bilan kirishish kerak u fiq malaka u bitta kitob ikkita kitob o'qigan bilan bitta usul ikkita usul kitob o'qigan bilan shakllanmaydi u u malaka vaqt kerak unga uzoq ilm kerak tajriba kerak endi mana shu masala masalan payg'ambarimiz alayhisl vaa kiyimlariga doir masalada endi xuddi shuni aytmoqchimanki o'tgan safargi mavzuni kesib yuorib mana shuni qo'yasizlar o'shani o'rniga tushundinglarmi o'shani kengaytirilgan shakl endi masalan hadis sharifda keladi buxoriyni rivoyatlarida keladi to'piqni tagidagi to'pigni pastiga tushgan kiyim do'zaxdadir deganar de buxoriyni rivoyatlarida keladi keladiabu xurarani rivoyatlari roziyallohu anuto'pigdan pastda izor bo'lsa do'zaxdadir ya'ni uni egasi do'zaxga tushadi shu bilan mana shu hadisni deb bo'ldi ketaveradi do'podan tepa kiyish kerak bodirdan kiyish kerak kiyimni chunki e, boshqa bir rivoyatda keladi adashmasam huzayfa roziyallohu anhu yoki jabal bittalaridan rasululloh qo'llarini qo'yib boldirimga shu yerdan kiygin deb ko'rsatdilari ko'tar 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 deb ko'tartirib bogdirga olib chiqqanlarida shunday kiy deganlar yoki hazrati umardan shu oxirgi og'riq jarohatlanib yotgan paytlarida bir yigit kiyimini sudrab kelganda kiyimingni ko'tar shu robbingga robbingni huzurida taqvoga yaqinroq va kiyimingga pokroq kiyimingga poklik pakli, ko'proq bo'ladi tozaroq bo'ladi kiyiming deb aytganlar mana shu ba'zi rivoyatlarni oladida bo'ldi poychani pastga tushirish do'zaxda deydi o'sha işte, bemazab usulsiz fikrlaydigan kishilarni gapi bu o'shalarni katta mulalaridan bittasi alloma deb atashadi go'yoki bir usuliy bir qoida qilib shu masalani yoritmoqchi man bir ko'rib qoldim usuliy tasis tasil deb uzun gaplar yozib maqtab qo'ygan ekan nima deb gapiryapti desangiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummat ijmo qilganki rasululloh eng fasih en, edilar ummat ijmo qilganki rasululloh eng nosih edilar yaxshilik istardilar ummatga ummat ijmo qilganki rasululloh eng balog'atli edilar ummat ijmo qilganki ko'p kuni ijmolar sanayapti va aytdilarkidedilar debanshu şu, shu rivoyat shu shunga o'xshagan bir lafz keltiryapi va aytdilarki shunday fasih bo'lib turib balog'atli bo'lib turib hamma so'zlari qabul bo'lishiga ijmo -ki, qilingan u kishini so'zlari vojibligi ki, ijmo qilingan ijmolar sanayaptida oxirida aytadiki shu holatda u kishi to'piqni pastidagi har qanday izor kiyim do'zaxdadir ya'ni egasi do'zaxga tushadi dedilar deb aytyapti de, shuni de. usuliy qoida deb aytyapti de. usulga mutlaqo aloqasi yo'q buna, buna bu bunaqa tafakkur <laughs> ge, bu fihhdan ming chaqirim naridagi gap ummatni ijmosi nima aloqasi bor u kishini fasihligiga bo'lgan ijmoni masalaga nima aloqasi bor aloqasi yo'q odamlarni qo'rqitish xolos bu vahima tahvil deb qo'yadi shishirish yo'q joydan dalil bo'lmagan o'ringa dalil bo'lmagan narsani dalil qilib keltirish o'rinsiz dalil keltirish u ozgina ixabarordam buni bir safsata deb biladi shuni endi alloma qilib ko'rsatib vahima qilib shuni tarqatyapti endi o'zi asli qanday xato qayerda bu yerda xato manhajda bu manhaji insonni manhaji buzuq bo'lsa boru har qadamda xato qilaveradida kishini masalan qo'lidagi o'lchaydigan metri santimetri 1 100 Meselen, ölçeydi, ner, ner eken, ke, eken, bir metr yuz santimetrlik bo'lsa a ancha muncha adashishi mumkin masalan mana bu uyda o'lchaydi narii uyda narigi uyda o'lchaydi bunisi to'rtga besh ekan unisi oltiga sakkiz ekan bunisi uchga to'rt ekan deydi lekin bir safar adashib ketib to'rtga beshni beshga mumkin boshqalar to'g'ri chiqaveradi chunki metr to'g'ri metrni o'zi xato bo'lsachi to'qsonlik bo'lsachi o'lchagan joyida xato qilaveradi mana bu buzuq manhajdagi kishilarni fatvolar to'qson foiz xato chiqadi nimaga chunki manhaj buzuq doim xato qiladi taqliydan to'satdan to'g'ri chiqarmasa odatda xato qiladi bularga ergashgan odam o'zini dinini xatarga qo'ygan bo'ladi ularni tarjihlariga roji degan gapiga ergashgan odam dini bilan salomat borolmaydi dinini salomat saqlayaolmaydi oxiratgacha oxiratga olib o'tolmaydi chunki buzuq manhaj dinni buzadi u mana shu bitta hadisni oladida bo'ldi poychani tushirgan do'zaxddeydi endi faqih qanday qaraydi imom buxoriy ham faqih bo'lgan imom buxoriy shu bobni kitobi libasda keltirganlar shu hadisni libos kitobida keltirganlar kitobni boshida oyat keltiradilar bandalarga olloh taolo chiqarib qo'ygan ziynatni kim harom qilarkan ularga pok rizqlarni kim harom qilar ekan deb kel demak ziynat aslida harom emas toza narsalarni yeyish ichish kiyish harom emas aslida degan qoidani qo'yadi birinchi qoida ko'ryapsizmi umumiy qoidani qo'yyapti buxoriy faqih bo'lgani uchun keyin yana bitta ibn abbosdan bir rivoyat keltiradi sarafun xohlaganingni yegin ichgin xohlaganingni kiygin ikkita narsadan ehtiyot bo'l isrof va kerilish ne'matdan insonda bir g'urur paydo bo'lishi shu ikkita narsadan saqlansang nima yesang nima kiysang bo'laveradi umumiy qoidani qo'yyapti buxoriy faq bo'lgani uchunda bu keyin mana bu haligi poychani pastga tushishi haqidagi hadisdan oldin oldingi bobda undan oldin keltirib qo'yadi birinchi kiyimini xuyolasiz ya'ni gerdayishsiz kekkayish bo'lmagan holatda kibr bo'lmagan holatda sudrash haqida deb keltiradi mahiylasiz ya'ni yoki undan oldin birinchi bobda birinchi faslda yoki o'sha ha birinchi faslda nimani keltiradi o'sha gerdayish bilan sudrash haqida keladi keyingi faslda gerdayish kekkayish kibrsiz sudrash haqida keladika yomonam keltiradi ikkala bob fa nimaga desa u hadisdagi poychani pastga tushirish haqidagi hadis boru u shu kekkayib kibr bilan qilishga da, doir mutlaq emas demoqchi bo'ladi buxoriy shuning uchun undan birinchi hadisda birinchi keltirgan hadislarida abdulohim i umardan kelti alloh va taolo kiyimini kibrlangan holda kekkaygancha sudrab yurgan odamga nazar solmaydi bir rivoyatda qiyomatda qiyomatda unga qaramaydi ya'ni rahmat nazari bilan huyala degan qo'shimchasi bor kekkaygan holat demak hadisini bu sharlaydi poychaki kiyimki poychaki izor pastki kiyim belda pastga kiyiladigan kiyimni izor deydi ishton i̇şte ya'ni ishton i̇şte yoki lungi payti lunga ko izor degani ko'proq ular lungini tushungan lungini sudrab yursa poyshan to'pini pastiga tushsa u do'zaxdadir degan gaplari manavu hadis bilan shahlanyapti kiyimini kibrlangan holda sudrab yurgan kishiga olloh qaramaydi endi shu hadisni ikkinchi rivoyatida keltiradilarda ayn ayi umardau ham shu hadisni aytganlarida qiyomat kuni oalloh qaramaydi deganlarida abu bakr siddiq yo rasululloh meni bir tomonim tushib ketib qolaveradi kiyimimni izoimni bir tomon boshqa bir rivoyatda ikkala tomondan bittasi yoki bir tomoni deb aytilgan ya'ni kiyimim tushib ketib qoladi chunki bellari tozlari keng bo'lmagan ozg'in bo'lganlardabo'yi uzun lekin ozg'in bo'lganlar tez tez qarab turib tortib turmasam kiyimim sudralib ketib qoladi pastga tushib ketib qoladi dedilar chunki harakatlangan paytda biz hozirgidaqa rezinka kamarlar bo'lmaganda tushib ketib qolgan tushib ketib qoladi deganlar rasululi akram alayhisaltu vassalom sen bu ishni kibrlanib qilayotganlardan qilayotganlardanmaanku degan buxoriy mana shu rivoyatni ham keltirib qo'yadi ya'ni demak kibrlanish bilan qilsagina yuqoridagi do'zaxda degan va kibrlanish bo'lmasa ziyoni yo'q chunki ulamolar qaraydi bu nimaga endi poycha masalan deylik boldirdan boldirga bundoq tushdi u odam jannatiy o'n santimetr pastga tushsa do'zaxga tushib qolyapti nimaga to'piqqa keldi jannatiy to'piqni yopdi besh santimetr qo'shilib qoldi do'zaxiy nimaga qayerda bunaqa qoida bor shunaqa shariatda shunaqa ahkom bormi birorta masalan deylik yengi bilagiga kelsa jannat bilagidan tushsa do'zax bormi shunaqa ahkom sallasini pechi yelkasini orasidan bir qari tushsa jannat bir yarim qari tushsa do'zax bormi shunaqa hakom shariat tabiatga zid bunaqa hukm bo'lishi mumkin emas biz shariatga zid shariat tabiatga tushmaydi bu bu yerda boshqa ma'no bo'lishi kerak deb fikrlaydi oyog'ini pasti yopilishi bo'lsa unda paypoq kiysa ham do'zaxga tushishi kerak maxsk kiysa ham do'zaxga tushishi kerak demak oyog'ini pasti yopilishi dengap emas hop tepadan tushayotgan kiyim boldirdan pastga tushib to'piqqa yetguncha jannat bo'lib to'piqqa tushish bilan do'zaxga aylantirib qo'yyapti nima u nimaga unaqa besh santimetr kiyim qanaqa qilib bitta insonni jannati do'zaxgi qilib qo'yapti to'piqdan pastga tushuvdi do'zaxiy besh santimetr kalttirib qo'yudi bikib oluvdi jannatiy pastga tushiruvdi do'zaxiy bormi shunaqa ahkam shariatda biror joyda bizni shariat tabiatga zid bu narsa bunaqa ahkam yo'q hech qayerda masalan deylik bir piyola ichsa jannat bir yarim piyola ichsa do'zax degandak gap bu bir narsani bodringni bitta yesa jannat bir yarimta yebb qo'ysa do'zax degandek gap bodring u bitta yeganda jannat bo'lgan narsa bir yarimta yesa yana ham jannat maqomi oshishi kerak nimaga bu nima ma'no bor bu yerda fikrlaydingc fikir faqiu keyin rivoyatlarni solishtirsa qarasa chunki buxoriy ham faqiqdi qarasa u haligi do'pig'dan tushsaki poycha u do'zaxdadir rivoyat butun rivoyat emas ekan u u rivoyatni huyala degan joyi bor ekanda boshqa rivoyatda ibn umarda kelyapti u jamlaydi ko'ryapsizmi abu hurara roziyallohu anhuni gapiga buni jamlaydi chunki sahoba irimlar ma'no bilan rivoyat qilishgan ko'pincha keyingi roviylar ham ma'no bilan rivoyat qilisgan ilgari ma'no bilan vioyat qilish ko'p b'ln demak xuyala degan kelgan holatda degan joyi bor ekan uni izohi va ta'kidlanishi uchun mundoq qarasa ibn umarni ikkinchi rivoyatida qarang birinchi rivoyatda abu bakr siddiqni gapi yo'q ikkinchi rivoyatda abu bakar roziyallohu anhuni gaplari borki rasululloh mani izorim tushib ketib qoladi desa sen kekkayib qilayotganing yo'q u dedilar xolos yana illatni ko'rsatib qo'ydilar rasululloh ko'ryapsizmi bu men aytayotganim kiyimni uzunligi kaltaligi emas men aytayotganim qalbdagi narsa u boshqalardan o'zini ustunligini ko'rsatish boyligini ko'rsatish ma'nosida aytganman uni endi qarang nimaga shunday bo'lgan o'sha davrlarda kiyimni sudrab yurish boylikni ko'rsatishni uslublaridan biri bo'lgan shuning uchun aytganlar boyligini ko'rsatish boshqalardan ustunligini ko'rsatish uslublaridan biri bo'lgani uchun aytganlar endi o'sha urf bilan bog'liq bo'ladi urfda hamma poyshani to'podan pastda kiyib yuribdi siz pastda kiyishingiz hech qanday kibrni yoki afzallikni ifoda qilmaydi hech qanaqa aloqasi yo'q bu sunnatga illo siz suratan bo'lsa ham rasulullohga o'xshayman desangiz unda joiz shuning uchun badriddin ayni sahiy buxoriyni sharhida agar huyala kerilish bo'lmasa izorni pastga tushishi joizdir karohatsiz mutlaqo ya'ni muboh degani muboh hech qanaqa u bir qarich ko'tardi nima nimayu pastga tushirdi nima modom unda kekkayish yoki shunga o'xshagan ma'no bo'lmasa u poyshani tepa past turganni mutlaqo shariatga halol haromga aloqasi bo'lmaydi deb imom shofiy makruh tanzihiy degan imom shofiy imom navoiy shuni aytganlar tanzihiy makruh deyishgan ya'ni qilmagan afzal degan u ham makruh emas tanziiy maruhhgan odatda tazigni tushunishgan ya'ni sunnatga zohirda bo'lsa ham amal qilish sunnatga hadisga qattiq yopishish ma'nosida shunday deb aytishgan ammo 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 poychani ko'tarib turib boshqalar sunnatga amal qilmayapti men qilyapman degan kibr paydo bo'lsa ko'tarish harom bo'lib qoladi poychani chunki ayni poychani tushirishligi ma'nosizda paydo bo'lgan bo'ladi unda dunyodagi dunyoviy ustunlik bilan kibrga ketgan bo'lsangiz endi uxraviy amal bilan ustunlikda kibrga ketyapsiz undan ham yomon siz birovni men undan boyman shuning uchun afzalman deganingiz birovdan men undan ko'ra ibodatliman shuning uchun afzalman deganingizdan yengilroq men boyman shuning uchun palonchilardan afzalman deb o'ylashingizdan ko'ra men ibodatliman palonchilardan shunchun afzalman deyishingiz og'irroq gunoh dunyoviy ne'mat bilan dunyoviy fazilat bilan o'zini ustun bilishdan uxlaviy fazilat bilan o'zini ustun bilish og'ir bo'ladi gunoh shuning uchun poychani ko'tarib turib men sunnatga amal qilyapman deb boshqalardan ustunlik hissi kelsa poychani sudrab yurib boyligini ifoda qilgan kibrga ketgan odamni kibridan sizniki og'irroq va sizni poychani ko'tarishingiz sizga harom shariat shunday fikr buyuradi faqat shunday fikrlaydi masalan fih shu yerda mana shu fiqhi bo'lmagan odam zarolatga ketadi shu hadis bilan imom buxoriy shu faqih shu fihi bo'lgani uchun alohida alohida fasl qilib keltirganlar kiyimni sudrash haqidagi bob xuyalar bilan sudrash haqidagi alohida bob o'sha ya'ni kerilishsiz sudrash haqida alohida bob fasllarga bo'lganlarki chunki imom buxoriyni fiqhi rivoyatida emas bobida tarjimalarida ya'ni sarlavhasida sarlavhasida imom buxoriyni fi sarlavhani alohida berganlar nimaga bu hadisni ma'nosi shu o'ylama u kiyimni besh santimetr uzun kattaligida deb gap unda emas chunki arablarda aslida madina munavvarada makka mukramalar sanoat bo'lgan emas kiyimn asosan tashqaridan olib kelingan ya'ni kiyim import bo'lgan aksar i o'sha şey, tashqaridan kelgan kiyimni tashqaridan kelgani uchun bular bu buy hijoz ahlini asosiy savdosi shu chorva ekin bo'lgan xolos ekinda olinadigan yog' jubna pishloq deymizmi shunday narsalar quvrt shunga o'xshagan narsalarni olib borib sotib xurmolarni olib borib sotib o'rniga kiyim olib kelishgan yaman yamanga shomga bo'lgan safarlarda yoki o'sha makka mukarramadagi markazda mol almashtirishgan o'sha molni u yoqqa borib buyoqqa borib otib shundn foyda lekin sanoat tashqaidabo'lgan shuning uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallamni jubbalari kiyimlarini ko'pincha aytadi najroniy rido kiygan edilar najroniy hulla kiygandilar burda najroniy burda deydi ya'ni chopon kiygandilar yoyinki shomiy jubba kiygandilar chopon keladi nimaga najron yamandi yamandagi bir joy nomi shom o'sha vaqtda shom vizantiyani savdo markazidan bo'lgan hozir dubay savdo markazi bo'lganga o'xshagan o'shaning uchun shomiy jubba deyishgan tashqaridan kelgan kiyimlar asos shuning uchun o'sha kiyimni cho'zib yurib kiyish uzun kiyish sudrab kiyish uzun kiyimlarni kiyish boylikni ifodasi bo'lgan o'sha vaqtni uslubi shunaqay şey, bo'lgan o'sha boyligini afzalligini ko'rsatish uchun uslub bo'lganidan buni harom qilganlar u o'sha davrni urfidan kelib chiqibotganlaru shuning uchun erkaklarda bo'lgan bu narsa ayollarda emas ayollarda uzun kiyish odat bo'lgan ko'ryapsizmi poycha agar kiyim agar pastga tushishi harom bo'lsa ayolga ham harom bo'lishi kerak nimaga faqat erkakka harom chunki ayollar odatda uzun kiygani uchun ularni orasida uzun kiyish bilan faxrlanish imkoni bo'lmagan ayollarda uzun kiyish bilan faxrlanish imkoni bo'lmagan erkaklarni urfida oddiy sodda odamlar kambag'al odamlar kalta kiyishgan Et, ayting necha marta u ota shalvar ham bo'lgan emas ko'plar u bo'lgan yani payg'ambarimiz alayhissalotni kiyimlarini aksari o'tgan rivoyatda ka bo'lgan rido bo'lgan oddiy izoh bo'lgan lungi bo'lgan lungi bilan biz u toza ehrom kiyimiga o'xshagan kiyim bo'lgan g'olib kiyganlar shuning uchun o'zlari boshqa rivoyatda men qullar men qulman qullar kabi yeyman qullar kabi o'tiraman deganlar qullar kabi kiyinishni yaxshi ko'rganlar oddiy odamlar qatori demak el qatori kiyinishni targ'ibi uchun bo'lgan bu gelden. el qatoridan ortiq kiyinib o'zini afzal bilishdan qaytarganlar asli ma'no shu yerda endi poycshaga bog'langan emas bu shuning uchun imom ho roiylardan biri ikkinchi rivoyatda muhorib ibn disorga ayni izorda aytganmilar rivoyatda desa izor bilan cheklamaganlar deb aytgan buxoriy keltiradi unha ya'ni ayni izol bo'lishi emas u yerda gap ko'ylak uzun tushsa ham o'shanga kiraveradi rido cho'zilib tushsa ham shunga kiraveradi nimaga hammasi bitta ma'noni ifodalash uchun boylikni ustunlikni ifodalash uchun mana shu ma'no yuzasidan harom qilingan kiyimni metridan kelib chiqib yoki badanni ochilgan yopilgandan kelib chiqib emas imom buxoriyni faqihligi yana boshqa bir rivoyat keltiradilar o'sha hadisdagi ma'noni ochib berish uchun buxoriyni <laughs> fiqhi o'ta baland ba'zi o'rinda <laughs> fahmiga hayron qolasiz fahmi o'ta daqiqa ba'zi rivoyatlardan o'ta daqiq fahm oladi yana bitta rivoyatni keltiradilar bu rivoyatda abu hura roziyallohu anhudan keladi rasuli akram alayhil vassallam aytdilarki bir <laughs> kishi hulla hulla degani tepapasi bir <laughs> xil kiyimni aytadi masalan o'sha lungi oq tepasidagi rido yelkaga tashalgan choyshab e, qora bo'lishi mumkin masalan lungi qattiq material tepadagisi yumshoq material bo'lishi mumkin unda xulla bo'lmaydi ikkalasi par bo'lsa xulla bo'ladi tepa past kiyimi par bo'lganini xulla deydi xulla deyishgan bir kishi shunaqa xulla kiyib ketayotgandi ya'ni tepa past kiyim hozir tilimizda aan kasyum shunga o'xshagan ya'ni tepa pastdi bir biriga mutanosib par bo'lgan chiroyli kiyimni kiyib ketayotgandi bir kishi o'tgan qavmlardan bir kishi murajjilun jummatahu jumma bor limma bor a vafiro bor sochni darajalari sochni o'sish darajalari vaffiro degani quloqni soch o'sib qulog'ini yumshog'ini yopsa vaffro deydi o'sib yelkaga tegib tegmaydigan bo'lsa limma deydi rosmoni yelkaga tushib tursa jumma deydi tushunarli vafiro nima quloqni to'sgan tepadan boshingizni tepasidagi soch o'sib quloqingizni yumshog'ini yopsa vafra deydi undan pastga tushib yelkaga tegib tegmaydigan bo'lib tursa limma deydi iso alayhissalomni sochlari limma bo'lgan rosmona yelkaga tushib tursa yelkani bosib jumma deydi bir kishi jummalarini tarab olgan holatda chiroyli kiyimlarni kiyib kekayib yurib ketayotgan edi dedilar o'ziga o'zi tujibuhu nafsuhu o'ziga o'zi baho bergan holda o'ziga o'zi bir fazilatli tuyulib ajab degani o'zini o'zi fazilat ko'rish degani alloh subhana va taolo uni yerga yutqazib yubordi qiyomatgacha yer yutib boradi dedilar pastlab ketaveradi xorlikni his qilish uchun kekkayganini muqobilida imom buxoriy bu nima uchun keltirganlar gap kiyimda emas sochini tarab o'zini chiroyli ko'rsa ham utushi sochini tarab yasanib shuning uchun murodjiun jummatahu deb attiy ta'kidlab qo'yganlar o'sha rivoyat o'sha lafz bor ya'ni sochlarini tarab sochlarini so'lqinlatib ya'ni o'zini go'zalligiga o'zi mahliyo bo'lib o'zidagi o'zida bir boshqalardan afzallik his qilib kekkaygancha ketayotgundi alloh taolo uni yerga yutqazib yubordi xorlikni tuysin uchun qiyomatgacha yerga yutib boriladi dedilar pastlab bor buxoriy bu rivoyatda ham keltirganlar ya'ni bu yerda gap poychada emas birodar chiroyli kiyim kiyib o'zizga baho berib so'lqillab yurgan bo'lsangiz o'sha ham kiradi shunga modom o'zizdagi ne'mat bilan ne'mat bilan boshqadan o'zingizni afzal bilib afzalligingizni boshqaga isbotlamoqchimisiz salla bo'lsa ham ui shu sallani zo'rini kiyib turib men boshqalardan afzalman deng xuddi shu do'zaxga tushaverasiz ro'mol bilan o'ylang shung uchun imom molikdan bir qavulda keladiki niqob taqish mustahab ammo niqob taqib turib yonidagi ayoldan niqob taqmagandan afzalman deb o'ylasa makruh deganlar chunki uni ham ishi joizda o'zi asli undan afzalman deb o'ylasa niqob makruh deganlar bir rivoyat shunday naql bor imom molikda boshqadan o'zini afzal ko'rish gap shu yerda imom ali hazrati ali roziyallohu anhuni gaplari biz oxiratni dunyoda yer yuzida ustunlik istamaganlarga tayyorlab qo'yganmiz oyatida poyabzalingni ipi boshqani poyabzalini ipidan afzal bo'lishini istashing yer yuzida ustunlik istashdir deganlar poyabzalni zo'rini kiyavering kiyimni zo'rini kiyavering birovga solishtirmasdan birovdan afzallikni isbotlash uchun emas birovdan afzallikni isbotlash uchun bo'ldimi harom bo'laveradi u nima kiysangiz ham poychangizni ko'tarasizmi tushirasizmi ishtonni yechib yuborasizmi tizzadan kiyasizmi o'sha ma'no bormi birovdan afzalligini isbotlash harom bo'laveradi o'z o'zidan mana shariat shunday ma'no bilan ishlaydi bu kishilarni bir biridan ustun o'zlarini boshqadan ustun ko'rishdan kibrdan qaytarish uchun chunki bu narsa orada adovat paydo qiladi hasad paydo qiladi odamlarni orasida jarlik paydo qiladi boshqadan o'zingizni afzal bilishingiz boshqadano'tizni buzadi u va ta alloh taolo nima degan kibriyo o'zini katta olish azamat o'zini ulug' tutish mani ridoyimdir va izorimdir kim men bilan buni talashsa uni do'zaxga uloqtirib azoblayman degan kibriyo o'zini katta olish allohga o'ziga xos kimiki nima bilandir o'zini katta olmoqchi bo'lsa u ilm bilan bo'lsa ham ibodat bilan bo'lsa ham shaytonga o'xshab iblisga o'xshab kiyim bilan bo'lsa ham dunyoviy ne'mat bilan bo'lsa ham uxlaviy amal bilan bo'lsa ham moddiy fazilat bilan yoki ma'naviy fazilat bilan bo'lsa ham kimiki boshqadan o'zini ulug' olish alış, katta olishni tuysa harom bo'laveradi o'shanga vosita bo'lgan har qanday amal harom bo'lardi o'z uz o'zidan u kiyim bo'lsin u u salla bo'lsin u yengingizni uzun qiling maqsadingiz o'zingizni katta olishmi poyshani o'zin o'qiganda do'zaxga tushaverasiz sallangizni katta qiling do'zaxga tushaverasiz shu ma'no bo'lsa ro'molingizni chiroyli qiling u ham xuddi shusku qaysi bir amal bilan yoki surat bilan yoki bir vosita bilanki o'zingizni afzal tutmoqchi bo'lsangiz va afzalligingizni isbot qilmoqchi bo'lsangiz o'sha ish harom har qanaqasiga va u harom va u do'zaxga olib boradi sizni bu shunga o'xshaydiki bir rivoyatda rasuli akram alayhialotu vassalomtomonlarga do'zaxdan voy bo'lsin dedilar tomonlarni holiga voy bo'lsin do'zax bo'lsin dedilar nima uchun tovonda ta, bir kishini tovonida ba'zi odamlarni tovonida suv yetmaganini ko'rdilar tahoratda haligi quruq bo'lib chang o'lib turgandi ajralib nima uchun unga do'zaxni vaidini aytdilar chunki u odam shu holatda borib namoz o'qisa torat u torat qilgani yo'q u yuilmay qolib ketdiyu bir qism tana tooratsiz namoz o'qigan bo'ladi namozi qabul bo'lmaydi o'sha namozni tark qilgani uchun go'yoki gunohga botadi u gunoh do'zaxga olib boradi shu ma'noda aytdilar endi bir kishi chig'anoqga tegmasachi una um, ham u tovonga xoslangan emas faqat ko'rganlarida tovonni ko'rganlari uchun tovonni aytganlar xolos u degani yuzingizni yarmi yuvilmay qolsa ziyoni yo'q yo'qchag'anoqqa Çıkanak, toratda suv tegmay qolsa ziyoni yo'q'u tovonga tegmay qolsa do'zax emas yo'q tomonga tegmay qolgandek boshqa yerga tegmay qolsa ham toratni farz bo'lgan qismiga do'zax bo'laerdi xuddi shuningdek poychani gapirganlar poycha bo'lgani uchun emas o'sha vaqtda o'sha kibrni ifodalagani uchun boylikni isbotlash uchun qo'llangani uchun bu uslub ko'rganlarini aytganlar xolos agar o'sha ma'noni ifodalash uchun boshqa uslublar chiqsa masalan deylik moshinani signalini cholish masalan yoinki mersedes kalitni aylantirib yurish barmog'da yoiki yuz ming dollarlik soatni taqib yengini ko'tarib o'tirish atay bilakni ochib soat ko'rinib tursin deb rasmga tushayotgan paytda xususan tushundingizmi yoki <laughs> sallani kiyib o'sha bilan o'zini boshqalardan ustunligini ko'rsatish salla ko'rinishi sunnat o'sha işte salla do'zaxga olib boradi ko'rinish sunnat ammo boshqalardan afzalligini ifodalash uchun Şu, bo'layotgan bo'lsa do'zaxga olib boradi o'sha ish u farqi yo'q u toychami u yengmi u yoqami u do'ppimi farqi yo'q u kalitmi taqinchoqmi farqi yo'q boshqadan afzalligini va boylikni isbotlash uchun afzalligini isbotlash uchun bo'ldimi haromdir do'zaxga mahkum mana bu fih bu hadisni fiqi shu yerda buxoriy shunday tushunganlar o'shaning uchun o'sha haligi sochlarini tarab ketayotgan odamni ham qo'yib qo'ygan sochingiz bilan maqtansizham bo'lshi kalit yonida o'zingizni baland tutadigan bo'lsangiz bu chiroyli ko'rinish uchun qilavering birodan afzal bo'lish uchun emas birodan afzal bo'lish ko'nglizga keldimi yo'qoting o'shani ya'ni masalan man bugun chiroyli chopon kiyib chiqishimdan maqsad chiroyli ko'rinish ya'ni odamlarni hurmati ehtiromi chiroyli kiyinishdan maqsad o'zini ko'rsatish emas o'zi asli kishilarni ehtiromi hisoblanadi u kishilarga go'zallik taqdim qilish uchun chiroyli kiyiniladi maqtanish uchun emas bu o'ta nozik zavq bu sunnat shu yerda u ibn abbos roziyallohu anhu sochlarini soqollarini tarab o'zlariga qaraganlarida siz ham shunaqa qilasizmi deganda de, xotinim menga bezangani manga yoqqanidek meni ham de. bezanishim xotinimga yoqadi deganlar ya'ni de. xotinimga chiroyli ko'rinmoqchiman xotinim ham ko'rib mandan bir huzur olsin degan ko'ryapsizmi maqtanish uchun emas birovga huzur baxsh qilish uchun chiroyli kiyinishdan maqsad birovdan ustunligini ifodalash yoniki o'zini ko'z ko'z qilish emas boshqalarga jamol go'zallikni taqdim qilish uchun ma'no shu yerda islomda tushundingizmi birovga bir gul taqdim qilgandek gap gulda ko'rinish gullikni isbotlash emas u nozik ma'nolar bularni shunday tushunsangiz keyin sunnat bo'ladi u payg'ambarimiz alayhissalom odamlarni orasida holda chiroyi yrinlar deganlar deb turib chiroyli kiyinib o'zizcha kiyi kiyadigan bo'lsangiz siz harom ish qiayotga bo'lasz holdi ajrab turing chiroyli ko'rining degani nima degani u odamlarga tabassum taqdim qilishda gap u go'zallik taqdim qilish uchun kishilarga yaxshi kayfiyat ularni ko'ziga huzur <laughs> b baxsh etish uchun o'zizni chiroyli ko'rsatish uchun emas o'shanda ham ma'no boshqalarni manfaati sizniki emas shariata sunnat nozikligini ko'ryapsizmi rasululloh atar sepganlaridek gap nimaga atar sepyaptilar farishtalarga xushbo'yli yetkazish uchun atir bilan maqtanish uchun emas nimaga piyoz yemayaptilar farishtalarga va insonlarga ozor yetmasligi uchun o'zimni burnimga achchig'i kelayotgani <laughs> uchun emas mana bu sunnat shu islom shu insonni ijtimoiy o'ta yuqori darajaga olib chiqib qo'yadi islom sunnatni pamlab qilsa u shuning uchun suratni olib shaklni olib ma'noni yo'qotish dinni eng katta buzish shu yerda ko'rinishda sunnatga amal qilayotgan bo'ladi sunnatga amal qil sunnatni buzayotgan shu dinni buzayotgan shu harom qilayotgan shu poychangizni ko'tarib o'zingizni katta olyapsizmi ayni do'zax sizga islom ana shunday ma'nolar bilan ishlaydi shuning uchun bir davrda poycha kibrni ifodalash bo'lsa poycha harom bo'ladi ikkinchi davrga kelib yeng uzun qilish yengni uzun qilish bo'lsa agar erkak kishiga o'sha harom bo'laveradi boshqa bir davrga kelib turib masalan kalta qilish kibrni ifodalasa kalta qilish harom bo'lib qolaveradi tushundingizmi u ma'no o'sha şey boshqadan o'zini ustun bilish ma'no shu yerd u ustunligini ko'rsatish hatto chiroyli kein kiyinishda ham o'shaning uchun tasavvufda odatdagi kiyimlarni yechish o'rgatiladi odatdan tashqari kiyim kiyish nimaga odatdagi kiyim bilan kishilar ko'nikkan bo'ladida o'shanga mehr qo'yib qoladi payg'ambarimiz layhia zarbob rido kelsa ham kiyib qo'yaptilar hatto bir kiyimlarida tugmalari ipakdan edi yoki tilladan tugmalari tilladan edi deydi buxoriyda keladi u ham tugmalari tilladan yoki ipakdan qilingan rido ham kiyganlar ya'ni o'ta qimmatbaho bo'lgan lekin o'shani lumgidan farq bo'lgana emas rasulullohga tushundingizmi uni ham buni ham qadri teng bo'lgan kelib qolsa uni ham beriboganlar birov so'rab qolsa birov yoqtirib qolsa hunday yhib olib buni kiyib ketaverganlar lugini ikkalasini o'rtasida farq qo'ygan emas mehr qo'yilmagan unga ham bunga ham ikkalasini ham qadri bir bo'lgani uchun mana shu ma'noni ushlash kerak mana shunday munosabatda bo'lish su sunnat tasavvufda shuning uchun odatdan tashqari kiyimlarni kiydirib qo'yiladi ba'zi ki, kunda nimaga o'sha mehr qo'yib koyu, qo'ymasligi uchun va kishini kishi ne'matga bog'lanmasligi uchun rsulullohni sunnatlari shu alayhilt unisini ham bunisini ham kiyib qo'yaverganlar hachirni ham minib qo'yaverganlar eshakni ham otni ham yo'q men katta odamman faqat ot minaman demaganlar dunyoni batolarini oxiratga yetib olish uchun kerak bo'ladigan uloq sifatida ko'rishgan xolos bo'ldi boshqa qadri yo'q uni umuman chiroyli kiyinish ham boshqa hammasi shu uchun boshqalarga go'zallik taqdim qilish uchun o'zini chiroyli ko'rsatish uchun yoki o'zini isbotlash uchun emas o'zini isbotlash uchun bo'lsa o'sha harom bo'ladi o'zini go'zalligini isbotlash uchun o'zini ko'rsatish uchun o'zini afzalligini isbotlash uchun bo'lsa o'sha harom bo'laveradi mana shu shunday tushunish kerak hadis demak poychani pastga tushirish sunnatmi ko'tarish sunnatmi urfga bog'liq nima sunnat el qatog'li kiyinish sunnat ana yani, el qatori kiyinish sunnat chiroyli kiyinish mumkinmi mumkin mü? qaysi ma'noda boshqalarga go'zallikni taqdim qilish uchun o'zini chiroyli ko'rsatib ustunligini isbotlash uchun emas qoshingizni chizyapsiz palonchinikidan qalin chiqaraman deb emas masalan qovog'ingizni solib turibsiz qunik ko'rinasizmi qovog'ingizni yozsangz chiroyli ko'rinasiz odamlar shu qoshingizni bir santimetr millimetr past baland bo'lishi bilan kayfiyat o'zgaradi to'g'rimi labingiz bir santimetr ikki tomonga surilsa to'g'rizdagi odamga yaxshi kayfiyat baxsh etgan bo'lasiz mana shu nuqtai nazardan ziynat qilinadi ziynat shuning uchun a boshqalarga go'zallik taqdim qilish uchun chiroyli so'z xushbo'y hid ha go'zal surat boshqalarni zavqiga yaxshilik taqdim qilish uchunu o'zida biror fazilatni isbot qilish uchun emas fazilatni isbot qilish uchun bo'ldimi o'sha narsani to'xtatish kerak o'sha kiyimni kiymang bugun masalan man bir chiroyli kiyinib chiqaman palonchininkidan zo'r bo'ladi degan narsa ko'ngilga keldimi o'sha kuni boshqa kiyimni kiyib chiqing palonchi shtapl kiyibdi men undan ko'ra yaxshisini kiyaman degan narsa keldimi ko'ngilga shtapldan pastini kiyib chiqing palonchi ikkita uzu taqib kelibdi men to'rtta uzuk taqib boraman degan narsa keldimi ko'ngilga uzuni hammasini yechib boring palonchi kaptivada kelibdi men mersda borishim kerak dedi degan narsa keldimi ko'ngilga zaporojd boring a lekin qachonki boshqalarga go'zallik taqdim qilish uchun kishilarga ularni zavqiga bir ezgulikni taqdim qilish uchun bo'lsa unda marhamat kiyiling unda zo'rini kiyib borvering hazrati ali aytganlaridek poyabzalingni ipi boshqani poyabzalini ipidan afzal bo'lishini istasang oxirat senga emas senga oxirat yo'q mana shu xulq bo'lsa borku odamlar jannatda yashaganda yashaydi qo'shni tomimizdan o'sib ketib qoldi deb turib buzib qaytib bir qachq ko'tarib qo'yadiganlar bor qo'shnimni bolasi mana bunaqa velosiped minibdi deb meni bolam kam bo'lmasin undan ortig'ini olib beraman nechi pullik ekan o'sha velosiped yuz dollar kam mana bir yuz elliklikni olib beraman senga mana shundan dunyoda bor ofatlar yuz ellikligini olaman deb turib keyin haromga ham qo'l uradi keyin pul topish uchun boshqaga solishtirishdan chiqadi hamma musibat to'ydagi isrobgarchilik qayerdan kelib chiqadi ehtiyojdan emas boshqaga o'zini solishtirishdan kelib chiqadi palonchinikidan to'yim kam bo'lmas qaydan urf odat chaqirdi paqirdi e, yo'qlandi suhxlandilar qaydan e, v oladi ham kam bo'lmasin deb turib mana shu palonchidan kam bo'lmasin degan buzuq axloq palonchidan ustunligini isbotlash kabi harom axloq kishilarni musibatga soladi qalbini qoraytiradi va o'sha maqsadga erishaman deb haromu makruhga mubtalo qiladi keyin orada dushmanlik ham paydo qiladi hasad ham paydo qiladi o'ta katta ofatlar bor bu siz islom tor deb o'ylamang islom daqiq tor emas o'ta keng va kishilarni hayotiga kenglik go'zallik ofiyat taqdim qiladi haqiqiy saodat taqdim qiladi boy odamlar millionerlar bir biri bilan o'zish o'ynagani uchun diqqat bo'lib mazza qilmasdan yashaydi siqilib yashaydi kambag'al undan ko'ra mazza qilib yashaydi boylikda ham boylar eng ko'p solishtiradigan bir birini boylar bo'ladi kambag'aldan ham ko'p kambag'alni kambag'alligi bilan dunyoda ka. bebaxtligi boy boyligi bilan dunyoda saodat ko'raolmayotgani axloqi buzuqligidan aqidasi buzuqligidan dunyoqarashi musulmoncha bo'lmaganidan islomiy emasligidan o'zi musulmon dunyoqarash kofirniki bilan bir xil dunyoparast matoparast oshunaqa pastkash axloqqa tushgan bir qarich yerni tarashadi devor uryapti o'rtada qo'shni urayotgan bo'lsa o'sha ikki g'isht sen tomonda tursinmi men tomonda tursinmi urush chiqadi shundan meniki to'rtu ikki bo'lsin sotik sotix masalan seniki mayli uchu to'qqiz bo'lsa ham ho ha? seniki to'rt bo'ladiyu meniki uchu to'qqiz qoladimi yerim deydi o'shandan janjal chiqadi hamma musibat mana shu axloq buzuqligidan dunyoviy dunyoga bo'lgan matoga bo'lgan munosabat noislomiy kufroniyligidan küf, kufriyligidan kofirni qarashi bu dunyoga qarash kareş. musulmonni qarashi emas dunyodan boshqa hayotni yo'q deb qaragan oxiratga iymon keltirmagan kofirni qarashi bu hammasi agar shu qarash bilan yashar ekansiz oxiratga iymon degan gapingiz bir pul hayotingizga ahamiyati yo'q mutlaqo o'shaning uchun nomi musulmon o'zi nomusulmoncha yashaydi nomi musulmon axloqi kofirnikidan battar nimaga chunki shariatni ahkomlarini pamlamagan va tadbiq qilmagan aqidasi to'g'rilanmagan demak rasul aram alayhivasalomni kiyimga bo'lgan munosabatlari ana shundoq bo'lgan poychani evet. işte, kalta qilish haqidagi hukm mana shu biz yuqorida aytgan tafsiloti buni yaxshi famlinglar buni birov eshitib kalta qilsa degani yo'q'u nima buni qaytarasan deydi qaytarish emas muboh kalda qilsa qilaversin kibr bo'lmaslik sharti bilan uzun qilsa ham qilaversin kibr bo'lmaslik sharti bilan biz shariatni ahkomini rasuli akram alayhivaaloni maqsadlarini tushunib tadbiq qilmasak sunnatga xiyonat qilgan bo'lamiz rasulullohni maqsadlariga xilof ravishda u kishini so'zini tadbiq qilsak rasulullohga xiyonat qilgan bo'lamiz hadisni makkam ushlayapman degan davo bilan sunnatga xiyonat qilayotgan bo'lamiz o'shaning uchun bu narsalarni biz bayon qilishimiz kerak bo'lyapti haligacha famlamayotganlari bor o'n to'rt asrdan beri buxoriy mana o'zini sahihida bobma bob faslma fasl keltirib şey. qo'ysa ham orasidan bitta hadis topib turib yugurib ketadi keyin qoyonni o'qimasdan bu hammasi nafsni buzuqligi o'ziga yoqqan jihatni ushlab shariatdan o'shandan foydalanib boshqa tomoniga qaramaslik kalta fahmlik va nafsiga yoqqan yoki o'zini ongiga to'g'ri kelgan bir tushuncha bilan boshqalardan afzalligini isbotlashga bo'lgan ilijdan hammasi nafsga sig'inish ko'rinishda sunnatga amal qilish asli nafsga sig'inish sunnatni butun o'rganmayaptimi o'sha bobni butun o'rganmayaptimi o'ziga yoqqan joyini olib yugurib ketyaptimi u o'sha bilan boshqalarni hukm qilyaptimi u odam asli nafsi buzuq odam shariatni o'zini nafsiy nafsoniy bir g'arazini shahvatini qondirish uchun shariatni vosita qilayotgan xudbiu bu manhaj eng keng tarqalgan manhajlardan hozir odamlarni ongini buzgan shariatni buzayotgan manhajlardan biri shu biz mana shu manhajga qarshimiz chunki bu rasulullohni yo'llariga qarshibu ummatni salafi solihlarni yo'liga qarshi bu ibn ah aytganlaridek halok bo'lardim chunki men har qanday sahih hadisga amal qilinadi deb o'ylarkanman ib aytganlaridek hadis adashtiruvchidir bilmaganni deganlaridek ana shu halokat va zalolat yo'lini tutish bu bu manha galarini yo'li halokat va zalolat ummatni hadis va oyatga chaqirish shiori ostida zalolat va halokatga yetalash bu bu manhajdan ehtiyot bo'lish kerak kim shu manhajga tovbe bo'lsa dini salomat qolmaydi oxiratga salomat borl olmaydi dini tushunarlimi bemazhablikning eng xatarli joyi shu yerda bemazhablik degani beusurlik degani usulsizlik degani usuliy qoidada shu ya'ni bir hadis kelsa o'sha hadisni boshqa boblardan ham boshqa rivoyatlarni ham o'rganib o'shanga o'xshagan ahkomlarni boshqa boblardan ham o'rganib shariatni maqsadlarini o'rganib turib keyin hadisga amalga o'tish oyatga amal qilishga o'tish mana shu usul bilan yondashish bu sahobalarni yo'li shu va rasulullohni yo'llari shu alayhivaalom mushtahidlarni yo'li shu salaf solihni yo'li shu ammo bir rivoyat birida kelsa uni uzib yulib xohlagan joyidan bitta rivoyatni olib mana hadis deb turib ko'tarib chiqish va boshqani yo'q deb tasavvur qilish bu eng buzuq manhaj yaqinda o'tgan mana zulhijjoyini hukmlaridan biri deb aytilgan umu salama roziyallohu anhuni rivoyati qurbonlik qilmoqchi bo'lgan odam sochini soqolini tirnog'ini olmay tursin qurbonligini so'yguncha zulhijoa kirgandan boshlab degan umaa rivoyatlarini keltiradida bundan boshqa rivoyat yo'q deb tasvirlaydi go'yoki o'sha go'yokihsh lozim shu olish mumkin emas deb aytadi holbuki oyisha roziyallohu anhuni rivoyati bor buni rad buni rad qiladi hadis oysha roziyallohu anhanii saxhiyroq oumsama rivoyatlari musimda kelgan yani. oysha roziyallohu anu undan soxiyroq san'at jihatidan ham baquvvat fiqh jihatidan ham ustun ham rivoyat jihatdan ham diroyat jihatdan ustun va shariatni usuli oysha roziyallohu anhoni rivoyatini qo'llaydi rasuli akram alayhissalotu vassalom madinada necha yil qurbonlik qilgan bo'lsalar biror marta biror marta hattoiki o'zlari birinchi haj farz bo'lib o'zlari bormasdan abu bakr siddiq jo'natgan paytlarida hajadan bir yil bo'lib o'shanda ham hadiylarini qurbonliklarini jo'natib yubordilar abu bakr siddoqdan lekin tirnoq yoki tukka tegmay turishga o'xshagan ehromdagi kishi qiladigan ishlarni birortasini qilganlari yo'q ehromdagi kishi taqiqlanadi kishiga taqiqlanadigan biror taqiqni olganlari yo'q ehromsiz holatda qanday yashagan bo'lsalar shunday yashadilar degan umuaaman rivoyati rasulullohni o'zlarini amallari bilan rad qilyapti buni deb tasavvur qiladi o'ziga narigi rivoyat yoqib qo'lgan o'shani keyin sizga vojib qilib ko'rsatadi to'g'ri u qavul ham bor imom shofiy mustahab deganlar mustahab degan uham vojib degan emas lekin sizga vojib a tirnoq bo'lmaydi soch tiqirib bo'lmaydi tuktob bo'lmaydi deb holbuki rivoyat jihatidan ham zaif oyisha roziyallohu anhonikiga nisbatan fiq jihatidan ham zay mana shu buzuq manaj u ikkinchi tomoni yo'q deb tasavvur qilinadi u tomonda kuchliroq bo'lishi ham mumkin o'ziga yoqqan narsani oladida bo'ldi o'shu bilan ketaveradi mana shunday buzuq manhaj egalari hozir o'ta serob va o'shalarni fatvosi eng ko'p tarqalgan fatvo ulardan hazil bo'lishi kerak tushunarlimi xulosa karom shu demak kiyimga libosga va dunyo matolariga rasululloh akram alayvalom munosabatlari allohni ne'matlaridan foydalanish oxiratga yetib olish uchun va inson yaxshi uy yaxshi joy yaxshi markab minishi allohni ne'matini izhor qilish va kishilarga go'zallik taqdim qilish uchun kishilarga yaxshilikni ularni zavqiga taqdim qilish uchun joiz bo'ladi ammo boshqalardan afzalligini isbotlash uchun bo'lsa harom bo'ladi har qanaqasi u mashina minish bo'ladimi boshqa bo'ladimi farqi yo'q